Samarqand qush bozori. Xo'rozlar nechi puldan? Har xil. 80dan boshlab 150 gacha. 80 mingdan 150 gacha xo'rozlar. Tovuq 200 ming. Kulangi tovuq Nechi pul ekan tovuq? 200 ming. 200 ming tovuq ekan kulangi. Katta xo'rozlar 200 ming. Nechi puldan ekan mana shu xo'roz? Xo'roz egasi olshi. Endi chamuksa sizdan. Yo'qmi egasi? Ne chamuksa? 180 ming ekan bu. Choynikcha ekan. Bularchi? Ay, mayda ishi yaxshi yaxshi o'tsa ama Bular nechi puldan? Bular 150 dan. 150 dan xo'rozlar. Xo'rozcha nechi pul ekan? 110 ming. Ha? 110 ming. Tovuq nechi pul ekan bu? Kurk. Jo'jalari. 400 ming ekan jo'jalari bilan. Nimani tuxumi bu? G'ozniki. G'oznikimi? Bu enasini olib ketib qolma yana. Bu ena, qarang, ayta allamayman man. Undukniki yo'qmi? O'rdakniki bor. Unduk, unduk. Kurka. Undukni o'zi bor. Nechi pul? 300 desa beraman. Bular nechi puldan ekan? 350 ming. Quyonlar nechi pul ekan? Qaysi? Mana bular nechi maydasi? Maydasi 13 ming. Buchi 250. 250. Qora nechi pul? Qora 150. 150. Nechi pul ekan g'oz? 350. Ikkovimi yo bittasimi? 350 ekan g'oz. Cho'jalar nechi pul? 60 dan. 60 mingdan. Bular fabrikmi ya? Fabrikni ha. To'g'risini qilganmi? To'g'risini qilgan ha. Dominant red. Yangi so'z. Zo'r. Hammasi xo'roz ekan-ku bularni. Mo'qiyonlari yo'qmi buni? Nechiga bo'lishi mumkin, mani bilmayman mana. Telefon raqam bormi? Telefon raqam. Nechi? 99 99 031 031 27 31. 27 31. Agar kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Undyuk. Nechi pul ekan undyuk? Undyuk nechi pul ekan? 500 ming deyapti. Bular 400 ming ekan. Bedonalar nechi pul? 40 ming o'qi. 15 ming. 40 ming o'qi, 15 ming bunisimi? Tuxum uchun. Quyonchalar. Assalomu alaykum. Alışım durustmi? Rahmat. Quyonlar nechi pul bugun? Burgurski quyonlarni balasi 200 dan sotaman. 200 dan. Bu nechi pul bular? Fransuzski bara 400 ming. 400 ming. Kaliforniya 150 dan. 150. Mana bu onasi pastki. Nechi pul? Fransuzski onasi 600 ming. Fransuzski bara 400 ming so'm. 400 ming so'm. Telefon raqam bormi? Bor. Olaman deganlarda. Nechi? 93lik 93lik 992 992 30 07. 30 07. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqinglar. Uylariga yana bor. Man har bozor kech chiqaman, shunga quyonlar kam bo'ladi uchun sotib bo'lgan bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan bugun quyonchalar? Quyonchalar har xil. Nechi puldan? 200 ming so'mdan boshlanadi. Bu yog'i kelishilgan oldi. Ha. Mana bunaqasi ham bor. Aka, safedaşan. 400 so'm. Oqchalar 400 ming ekan. Bunisi nechi pul? Bu ham 400 ming. 400 ming so'm. Ha, bu yerga pandalardan har xil turidan. Ha, nechi puldan ekan pandalar? Panda, bu panda qarasi bo'lishi 50 dollar mana bu qizili bu. Panda Mana qizili. bu agutki. Давай, ukajon, mayli. Qaysi? Qora panda. Pandalar 250 ming so'm bo'lishi. Qora, sariq, qizil. Xatotan bor, para tayyor. Bu yerga germindan bor, sotiladigan para. Nechi pul ekan bu? Parasini 700 ming so'mga beraman, bir jo'p. 700 ming so'm. Ha? Telefon raqami bormi? 91lik 91lik 554 554 45 45 48. 48. Mana kimga kerak bo'lsa, aloqa Yem chiqinglar. masalasiga quyonni yemini ham bor. Maxsus komlab degan yemdan olib kelamiz. Xo'p. Sotuvga bor, mana bundan. Mana shunaqa yem ham bor ekan. Kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqinglar. Nechi puldan ekan bular? 2 plus 1, 1 plus Ha? 1 plus 3, 500 ming. 300 dollar, 600 dollar, 50 dollar. Quyonlar nechi pul ekan? Shuni men 350 deganim 150. Shuni gapiga men beraman. 150 dan quyonlar. Mayli. Cham pul nechi pul ekan? 400 kami yo'q. Kami yo'qmi? Ha. Lekin chot. Chotkimi? 3,5 kilo, 3,5 kilo. Bular ikkovi ham xo'rozmi? Ha, ne yo'q, tovuq tuxum qiladi bular. Tovuqmi? Ha, ikkitadan kuniga tuxum qiladi. Ha. Beraymi? Keyin olaman. Ha? Ha. Bular nechi pul ekan? Xo'rozlar. 200 dan. Xo'rozlar 200 dan ekan. Samarqand qush bozor, yakshanba, 5 aprel. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, nima fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Soat 10 bo'ldi. Hali ham bozorda odam ko'p. Nechi pul ekan bular? 350. 350 ming. 350 ming. Nechi pul ekan cho'ja? 150. Bunisichi? 700 ming. Yapon kulangi. Puldan ekan valnisi? 100 mingdan? Deganim yo'q, sotaman deganingizdan. 100 mingdan ekan. Yo'q, unaqa narx yo'q. Bular nechi pul? Nechi puldan? 80 ming. 80 mingdan? Bo'lishi Ha, bu yo'qda desam 80 dan berib yuborasiz. 80 dan sotildi. Nechi puldan ekan? Sadik sen olasan. 100 mingdan. Turizm parasi. Nechi pul ekan? 200 dollar. 400 dollar. 400 dollar para. Burnini qiyinroq faqat. Qiyinroq. Ajratish qiyinroq emas. Rasmga tushganda burnini rasmga tushib kelaman. Yaxshi shampun. Puli da denga takay. Qanday ekan champuli? Haftada zo'r. Kanarikalar 70 ming debdi. Bolalari. Amadinkachi? Inchi. Kanarika champulga haftada zo'r bo'ldi. Kanarika kutamiz, bu bor просто. Champul kanarika. Amadinka bilan kanarekani adashtiribdi. 300 ming kanareka, 70 ming amadinka ekan. Ular nechi puldan? Qaysida zurdi? Zardoz. Tarixlari 500 ming ekan. Shu salomat Ne? 60 5 грам. 60 50 65 5 доллар. Аз бе пали тайёр киса кетти. Demek yaşasın yok. Yaşasam bir demek geldi ayrı Shampul ikkita tomon. Qachishi? Qancha emas ha. Bir-biridan chiroyli kanarikalar. Zoti toza. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Kommentariyaga izohlaringizni qoldiringlar. Ularning narxi 500 mingdan u yog'i yuqorigacha 2,5 milliongacha. ...500 mingdan boshlab 2,5 milliongacha narxi. Qurbonlar bo'lsin. Nechi puldan bo'ldi? Samarqand qush bozori. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Fikrlaringizni kommentariyaga qo'yinglar. Mana men bitta mol. Ne ye? Dastim mistot mana. Mistoni bayoshdan Papugay bollari 35 mingdan. Amadinka nechi pul? Amadinkalar 50 ming. این بدون 300,000 کلونوش من 50,000 این مونده 300,000. Xabazashga 100,000 İtalya bitta dog'dagi sohibashi 35 mingdan bedonalar. Bulari 50 mingdan ekan. Bunisi 100 ming ekan. Xabazashga 100,000 bitta dog'dagi. Bedonalar sayrayapti. Kaliklar nechi puldan? 120 mingdan. Kaliklar 120 mingdan. Nar moda Optumi. Optum kaliklar. Telefon raqami necha edi? 97lik 97lik 929 929 24 24 42. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Optimi shularga kaliklarni. Mana shunaqa. Nechi pul bo'ldi ular? 100 mingdan 150 ming pastdagisi. Pastdagisi 150 ekan, 100 mingdan bular yuqoridagisi. Ama uchovi qoldi. Nechi puldan ekan bular? Nechi puldan ekan? 200 bo'lsa berib yuborasiz. Bular nechi puldan? 200 bo'lsa o'zimizda bolalar Bola berish hamma tomonlama garantiya. Chubi ham narsasi ham zo'r ekanda. 200 ga berasizmi? Aka 250 kerak emas, to'g'risini aytaman. Yaxshi Bozorda aka bu. Bozor. Nechi puldan ekan bular? Qora nechi pul, oq nechi pul, qizil nechi pul? Paras 400 bo'lsa, qizillar 200. Oqchi Oq 1000 dollar aka. 1000 dollar. Bu ana bunaqasiga uchib pastga tushadiganidanmi? Qaysidan bu? Boshqa narsami? Nechmi oq? Ha, 1000 dollar, 100 ming. Bu dekorativniki. Pasetkada turadi. 1000 dollar ekan. Qaysi kanal? Qaysi kanal? Samarqand qush bozor. Rasmi bormi Jahon sizda? Bitta ko'ringchi. Rasmini berasiz. Ha, amca edan. Do'stlar, shu bilan video obzorchimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalga obuna bo'linglar, nima fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Chiqang haftal bo'lsin. Ha? In moda ya in. Ha, moda bo'lmasa daraja ko'taradi. Qancha pul berasiz? Ha? 8 million? 800 ming. 800 ming. Ha, 8 ming, 800 ming ekan. 800 ming so'm. So'mga 800 ming so'm.